24 fevral kuni Rossiya kuchlari Ukrainaga boshlagan ommaviy bosqinga 1 yil to'ldi. Tahlilchilar dastlab Rossiya poytaxt Kiyev ustidan nazorat o'rnatishiga bir necha hafta va hatto bir necha kun kifoya bo'lishini bashorat qilgan edi. Ukrainaning shiddatli qarshilik ko'rsatishiga juda kam odam ishondi. Eng kamida Rossiya prezidenti Vladimir Putin buni kutmagan edi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy AQSh hukumatining uni evakuatsiya qilish taklifini zudlik bilan rad etib, jang boshlandi. Menga evakuatsiya emas, o'q-dori kerak dedi. U Kiyevda qolib harbiy holat e'lon qildi. Tez orada urush alanga oldi. Dastlabki 10 kun ichida 1,5 milliondan ortiq ukrainalik mamlakatni tark etishga majbur bo'ldi. G'arb davlatlari esa Rossiya rasmiylarini sanoqsiz sanksiyalarga tortish bilan birga Ukrainaga milliardlab dollarlik harbiy yordam va og'ir artilleriya yetkazib bera boshladi. Mart oyigacha rus qo'shinlari janub va sharqda tez oldinga siljidi. Kherson viloyatiga kirib, janubi-sharqdagi Zaporojye shahrida joylashgan Yevropaning eng yirik atom zavodi ustidan nazorat o'rnatdi. Rossiya kuchlari Kiyev chegarasiga yaqinlashdi, ammo tez orada askarlar tanqisligiga duch keldi. Aprel oyi boshida jurnalistlar va huquq himoyachilari Kiyevdan 20 chaqirim shimoli-sharqdagi Bucha shahrida harbiy jinoyatlar sodir etilgani haqida keng ko'lamli dalillar topdi. Ularning ta'kidlashicha, Rossiya qo'shinlari tinch aholini ataylab nishonga olgan. Ko'chalarda va jamoat qabrlarida yuzlab tinch aholi jasadlari topildi. Bucha topilmalaridan keyin AQSh prezidenti Jo Bayden Rossiyani Ukrainada genotsid sodir etishda aybladi. Urushni davom ettirishga va'da bergan Putin esa Donbassni to'liq egallash uchun yangi hujumga start berdi. May oyida BMT bosh kotibi Antonio Guterres urushni to'xtatish bo'yicha chaqiriqlarni kuchaytirdi. U urushni ko'lami ma'nosiz, o'lchamlari shafqatsiz va global zarar yetkazish salohiyati cheksiz falokat deb atadi. Bir necha kundan so'ng AQSh, Katta Yettilik va Yevropa Ittifoqi davlatlari Rossiyaga qarshi sanksiyalarning yangi bosqichini e'lon qilib, 2022 yil oxirigacha Rossiya neftining importini bosqichma-bosqich to'xtatish bo'yicha kelishib oldi. Shvetsiya va Finlandiyaning NATOga a'zolik arizasini berishi Putin uchun yana bir zarba bo'ldi. Putin avvalroq NATO kengayishining oldini olish, Ukrainaga bostirib kirishning asosiy sabablaridan biri ekanini aytgan edi. Yoz boshlanishi bilan Ukraina kuchlari bir qator samarali qarshi hujumlarini boshladi. Sentyabrga kelib Ukraina deyarli butun Kharkov viloyatini va keyinroq Donetsk viloyatidagi Liman shahrini qaytarib oldi. Rossiya esa 30-sentyabr kuni noqonuniy ravishda Donetsk, Kherson, Zaporojye va Lugansk viloyatlari Rossiya tarkibiga qabul qilinganini e'lon qildi. 2014 yilda Qrim yarimoroli shu tarzda anneksiya qilingan, Lugansk va Donetskning ayrim hududlari esa bosib olingan edi. Anneksiya ostidagi Qrimni Rossiya bilan bog'lovchi ko'prik oktyabr oyida portlab jiddiy zarar ko'rdi. Bu ishda Kiyevni ayblagan Rossiya Ukrainaning energetika tuzilmasini nishonga oldi. Raketa hujumlariga tutilgan ko'plab zavodlar va elektr tarmoqlari ishdan chiqdi. Ukraina noyabr oyi boshida yana bir muhim g'alabani qo'lga kiritdi. Rossiya qo'shinlari bir vaqtlar 250 ming aholi istiqomat qilgan port shahar Xersondan chekinishga majbur bo'ldi. Urushning oqibati sifatida inflyatsiya ikki xonali raqamga yetib, Yevropa iqtisodiy inqiroz xavfi bilan yuzlashdi. Kreml narxlarining ko'tarilishi va Yevropadagi ukrainalik qochqinlarning yangi to'lqini Ukrainani qo'llab-quvvatlash harakatlariga zarba berishini umid qildi. Biroq 2023 yil yanvarda o'tkazilgan Eurobarometer so'rovining ko'rsatishicha, Yevropa Ittifoqi aholisining 74% Ukrainaga yordam berish qarorini qat'iy ma'qullagan. 2022 yil dekabrda o'tkazilgan Ipsos so'rovi ham amerikaliklarning aksariyati AQShning Ukrainaga ko'rsatayotgan ko'magini qo'llab-quvvatlashni ko'rsatgan, lekin respondentlarning qariyb yarmi ba'zi hududlarini boy berish hisobiga bo'lsa ham Ukraina imkon qadar tezroq tinchlik o'rnatishi kerak deb javob bergan. Urush boshlanganiga 1 yil to'lar ekan, uning oqibatlariga oid raqamlar dahshatli. BMTga ko'ra 2022 yil fevraldan beri Ukrainada 7000 ga yaqin tinch aholi halok bo'lgan. Ukrainaning yuqori martabali rasmiylariga ko'ra, so'nggi 1 yilda 13 ming ga yaqin ukrainalik askar o'lgan. Rossiya esa xuddi shu davr ichida 6 ming ga yaqin askari halok bo'lganini da'vo qiladi. AQSh razvedkasiga ko'ra, aslida o'lgan va yaralangan rossiyalik askarlar soni 100 ming ga yaqin.
İqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkilotining qayd etishicha, urush kelgusi yil oxirigacha jahon iqtisodiyotiga 2.8 trillion dollar zarar yetkazadi. BMT esa Yevropa bo'ylab ukrainalik qochqinlar soni 8 millionga yaqinlashganini ma'lum qildi. Urush yetkazgan insoniy va iqtisodiy zarar allaqachon haddan tashqari darajada, ammo uning qachon va qanday tugashini hech kim bilmaydi. Shunisi aniqki, har ikki tomon ham hujumlarni kuchaytirish ahdida qat'iy.